Eng katta tavakkal umuman tavakkal qilmaslikda. Tavakkal qilish kerak. Shunda yo yutadi, yo aksi bo'ladi. Sirli masalliqni o'zi yo'q. Qarib ketibsiz. Umr oqar daryo deyishadi. Kimga yoqmasa, o'zlari o'zgarsinlar, sen emas. Manmanlik halokatlarni birinchi sababchisi bo'ladi. Tasodif tasodifan bo'lmaydi. Senga ishonmayman. Hechqisi yo'q. Asosiysi o'zingga ishon. Xato qilish bizga xos. Kechirish esa ilohiy. Hamma gap o'zingda. Ko'biklarmish. Keraksiz temir uyumlarida. Hayot har doim sen o'ylagandek bo'lmaydi. O'tmish bilan yashamaslik kerak. Chunki o'tgan ishni qaytarib bo'lmaydi. Meni bir do'stim kubok haqida juda yaxshi gap aytgandi. Foydasiz temir tersak. Odamni uni ishlariga qarab bahola kerak. Hozirgi qaroring seni ayni damda kim bo'lishingni belgilab beradi.